Kecha shahar faollari kam ta'minlangan, boquvchisi yo'q, nogironligi bo'lgan oilalar xonadonlariga tashrif buyurib, kundalik iste'mol uchun zarur bo'lgan oziq-ovqat hamda tibbiy himoya vositalari jamlanmalarini belgilangan tartibda xonadon eshigi oldida o'z egalariga topshirdilar. Biz hozirgi paytda mana asosiy vazifamiz aholimizga berilayotgan oziq-ovqat mahsulotlarini birinchi o'rinda ular sifati, yaroqlilik muddati hamda ularni mana shu korobkalarga solinishda ketma-ketligi. Bu mana shu mahsulotlarni olib kelib beri mahalladagi eng mana kam ta'minlangan nogironi bor oilalarga har birini mahallaga chaqirib, ular o'zlarini qo'liga topshiryapmiz. Shu bilan birga mana bir martalik niqoblargacha biz beryapmiz har bittalariga berib sanitariya targ'ibot ishlarini olib boryapmiz. Ya'ni mana shu xonadondagi yosh bolalilar, qariyalar imkon darajasi ko'chaga chiqmaslik. Hozirgi paytda eng yaxshi, eng samarali usulimiz uyda qolish. Uyda qolib antiseptiklar, ya'ni eng yaxshi o'zimizni oldindan bizga ma'lum bo'lgan isiriq tutatish. Mana bugun xudo xolasa quyosh nurimiz yaxshi, eshik derazalarni ochib, uyimizdagi bor narsalar tashqariga olib chiqib, quyosh nuri yordamida zararsizlantirish ham bu dezinfeksiya yo'lini bitta turi hisoblanadida. Biz endi imkon darajasida o'zimizdan kelib chiqqan holatda ishlashimiz kerak. Shu sababli har bitta xonadonga kirib, har mana shu sanitar targ'ibot ishlarini bittama-bitta aytib, ularga kerak bo'lsa qo'llariga biz o'zimiz mana shu sanitar epidemiologik osoyishtalar markazi tomonidan tayyorlangan varaqalarimiz tarqatilyapti. Har bitta mahallalargacha tarqatib mana kelib, bitta biz targ'ibotlarimizni qilib ketyapmiz. Karantin e'lon qilinganidan boshlab mana shunday xayrli ishlarni boshlagan saxovatpesha insonlar tomonidan shu kunga qadar 700 dan ortiq xonadonlarga tashrif buyurilib, har birlarining holidan xabar olindi. Komissiya a'zolari birgalashib markazlashgan holda shahrimizdagi ijtimoiy yordamga muhtoj aholi qatlamiga, yolg'iz keksalarga, nogironligi bo'lgan hamshaharlarimizga 10 kundan buyon mana karantin davri boshlangandan buyon tarqatyapmiz korobkalarda. Bular hammasi mana shu karantin davrida hamshaharlarimizga yordam tariqasida taqdim qilib kelmoqdamiz. Hozirda bunday xayrli ishlar shu yo'sinda davom etmoqda.